Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görülmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərini görüşünlərini qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibi ilə əlaqədar ən mühim xəbərlərini huzuruna sunumuz. Qənəmizdə xəbərlər ekranımız olsun. Xitoy Koreyaga norozilik bildirdi. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi Koreya prezidenti Yoon Suk Yeolning Tayvanga munosabatlik so'ziga norozilik bildirdi. Xitoy xalq to'rining 21 aprildagi xabarida bildirilishicha, Xitoy tashqi ishlar bayonotchisi Wang Wenbin bir muxbirning Koreya prezidenti Yoon Suk Yeolning Tayvan masalasi to'g'risida so'ragan savoliga javob berib, Tayvanning hozirgi holatini o'zgartirishga qarshi turadiganligini bildirdi. Wang Wenbin javobida burunqiga o'xshashla dunyoda birlik Xitoy borligini, Tayvanning Xitoy zaminining ayrilmas bir qismi ekanligini, Tayvan masalasi Xitoyning ichki ishi va yadroliq manfaati bo'lib, Tayvan masalasini hal qilish Xitoylarning o'zining ishi ekanligini, buningga boshqalarning aralashishiga yo'l qo'yilmaydiganligini da'vo qilgan. Wang Wenbin so'zida yaqinqi yillardan buyon Tayvan bo'g'ozi vaziyatining jiddiylashib ketishi Oroldagi Tayvan mustaqillik kuchlarining chegara sirtidagi kuchlarning qo'llashiga erisha olishidan bo'ldi. Tayvan mustaqillik kuchlarining qilmishi tinchlik, muqimlik bilan sig'isha olmaydi. Tayvan bo'g'ozi vaziyati va rayon tinchligi, xotirjamligini qo'g'dash uchun tashqi kuchlarning mudohalasiga qarshi turamiz deb jar solgan. U yana Shimoliy Koreya bilan Janubiy Koreyaning BDTga kirgan egilik huquqliq davlatlar ekanligini, Shimoliy Koreya yarim oroli masalasi bilan Tayvan masalasining xarakteri, jarayonining butunlay o'xshamaydiganligini, Koreyaning Xitoy-Koreya diplomatik munosabat birlashma bayonotining ruhiga rioya qilib, bir Xitoy prinsipiga amal qilib, Tayvan masalasini ehtiyotkorlik bilan bartaraf qilishini umid qilganligini bildirgan. Xitoy Kongodagi fuqarolarini alohida ogohlantirdi. Xitoyning Kongoda turishliq bosh elchixonasi fuqarolarga Itori o'lkasiga bormaslikni va bexatarlik tadbirlarini kuchaytirishni eskartdi. Xitoy muhojirlari to'rining 21 aprildagi xabarida bildirilishicha, navbatda Kongodagi aholilarning doim qirg'inchilikqa uchraydigan bo'lib, 14 apreldan 17 aprelgacha qurolli kuch Kongo taraqqiyot hamkorlik fronti rayondagi bir qancha yeziga hujum qilgan. Vaqada 60 necha odam qazo qilgan. Undan boshqa o'tgan 2 hafta ichida Itori o'lkasida yuz bergan hujumlarda 150 dan ortiq odam qazo qilgan. Xitoy chaqiriqida Kongo Demokratik Jumhuriyatidagi Xitoy fuqarolarini yuqorida tilga ilingan rayonlarga bormaslikni, mazkur rayondagi yerlik xodimlar va organlarning tarqoqlashtirilib, bexatar rayonga yo'tkalganligini, Xitoy fuqarolari jiddiy ahvolga yo'liqqanda saqchiga telefon qilib, elchixona bilan vaqtida aloqalashishi kerakligini uqtirgan. Sudandagi to'qinishda 270 odam qazo qildi. Sudanda yuz bergan ichki to'qinishda oz deganda 270 odam qazo qilib, 2600 dan ortiq odam yaralangan. Sudan Sahiyya ministrligi 20 aprel e'lon qilgan sonliq ma'lumotda ko'rsatilishicha, Sudan qurolli qismi bilan tez sur'atda yordam berish qismi shu joy vaqti 18 aprel soat 18 dan boshlab urush to'xtatgan. Amerika Birlashma Agentligining xabarida bildirilishicha, Sudan qurolli qismi bilan tez sur'atda yordam berish qismi 18 aprel vaqtincha urush to'xtatish kelishimi hosil qilgan bo'lib, ikki taraf shu kuni soat 18 dan boshlab 24 soat urush to'xtatadigan bo'lgan. Urush to'xtatish kelishimi kuchga ega bo'lib, necha soatdan keyin Sudan poytaxti Xartumda yana bir qatim o'q ovozi anglangan. Xabarlarga asoslanganda to'qinishayotgan ikkili taraf bayonot e'lon qilib, qarshi tarafning urush to'xtatish kelishimiga xiloflik qilganligini ayblagan. Sudan qurolli qismi davomli harakat qilib, poytaxt va boshqa rayonlarning bexatarligiga kafolatlik qiladiganligini bildirgan. BDT bosh kotibining bayonotchisi BDTning to'qinishning to'xtaganligi haqida hech qanday alomatlarni bayqamaganligini bildirgan. Dünya Sahiyya Tashkiloti Sudan Sahiyya ministrligining xabarini naql keltirib, bu qatimqi to'qinishda oz deganda 270 odamning qazo qilib, 2600 dan ortiq odamning yaralanganligini bildirgan. Reuters agentligining xabarida bo'lsa, Qizil Kirist jamiyati bilan Qizil Hilal Oy jamiyatining xalqaro birlashmasi ogohlantirib, navbatda Xartum va uning atrofidagi rayonlarda insonparvarlik mulozimati bilan ta'minligili bo'lmaydiganligini, Sudan Sahiyya sistemasining vayron bo'lish xavfiga duch kelganligini aytgan. Ma'lum bo'lishicha, Sudan qurolli qismi bilan tez sur'atda yordam berish qismining qurolli to'qinishi 15 aprel boshlangan. To'qinish eng burun Xartumning janubiy shahar atrofidagi tez sur'atda yordam berish qismining qo'mondonlik shtabida portlagan. Keyin tez sur'atda Xartum shahri va boshqa har qaysi shtatlarga kengaygan. To'qinishning asosliq sababi islohot planidagi tez sur'atda yordam berish qismini quruqliq armiyasiga qo'shib o'tish o'rinlashtirish ekan. Sharq Turkiston xalqining hayit kunlari azob ichida o'tmoqda.
Xitoyning ishg'oliyati va irqiy qirg'inchilik siyosatini boshdan kechirayotgan Sharqi Turkiston xalqi bu yilmi hayit kunlarini ilgarikiga o'xshashla azob ichida o'tkazmoqda. Lager shohidi Zumrat Davud xonim 21 aprel Facebook sahifasida ham baharlagan sindan ma'lum bo'lishicha, Sharqi Turkistonda yashayotgan Uyg'urlar ro'za hayit yetib kelishi bilan uylarini bezab yoki yangi kiyim kiyib hayit o'tkazishga tirishgan bo'lsa-mu, biroq ota-onasi va tuqqanlari jazo lageri va turmalarga so'langan tirik yetimlar qalbidagi hasratlarini yoshirishga amalsiz qolgan. Sindi so'z qilgan Uyg'ur yosh ozsondagi ota-onasi urug' tuqqanlari yendi bo'lgan kishilarning hayitni loyiqida tabriklashi kerakligini, tirik yetim bo'lib qolgan bolalar yoki yaqinlaridan ayrilib yolg'iz qolgan kishilarning azoblarini oshirib o'tmasligini tavsiya qilish orqali xalqning qayg'u alamlarini ifodalagan. Muhojiratda yashayotgan Uyg'urlar garchi o'zlari turayotgan davlatlarda erkin holda hayit namozni birga o'qib, hayitni xushal o'tkazishga tirishayotgan bo'lsa-mu, biroq Sharqi Turkistondagi urug' tuqqanlardan ayrilib qolganligi, telefonda bo'lsa-mu ota-onalarining ovozini anglay olmaganligi, ularga hayitingizga muborak bo'lsin degandek oddiy tabrik so'zlarini qila olmaganligi sababli azoblanayotganligidek his tuyg'ularini ijtimoiy uchur vositalarida o'rtoqlashmoqda. Bayden Makron bilan telefonlashdi. Amerika prezidenti Joe Biden Fransiya prezidenti Emmanuel Macron bilan telefonda ko'rishdi. Aqsaray bu haqda e'lon qilgan yozim bayonotda ikki rahbar prezident Macronning yaqinda Xitoyga qilgan ziyorati va uning Hind Tinch okean rayonidagi gullanish, bexatarlik, o'rtaq qimmat qarashi ham belgilamalariga asoslangan xalqaro tartibni ilgari surish uchun ko'rsatgan tirishchanliklarini muzokara qildi deyilgan. Telefon suhbatida Prezident Biden bilan Prezident Macron Tayvan bo'g'izida tinchlik va muqimlikni saqlashning muhimligini yana bir qatim ta'kidlagan va shundaqla Ukrainani qat'iy qo'llaydiganliklarini bildirishgan. BDT Sudandagi zo'ravonlikning millionlagan kishini ocharchilikqa ittirishi mumkinligini bildirdi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Dunyo yemak-ichmak programmasi Sudandagi zo'ravonlik harakatlarining millionlagan kishini ocharchilik girdobiga ittirish xavfining borligi to'g'riliq ogohlantirdi. Turkiya Ovozi radiosi xabarida qayd qilinishicha, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Dunyo yemak-ichmak programmasining Rimdagi bosh organi e'lon qilgan yozim bayonotda Sudan xalqining 3dan birining navbatda yetarlik yemak-ichmak tepish masalasida qiyinchilikqa duch kelayotganligi, to'qinishlar sababidan BDT Dunyo yemak-ichmak programmasining Sudandagi faoliyatlarini to'xtatishga majbur bo'lganligi eskartilib, Sudandagi zo'ravonlik harakatlarining millionlagan kishini ocharchilik girdobiga ittirish xavfi bor deyilgan. Bayonotda Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Dunyo yemak-ichmak programmasining 2023-yili Sudandagi 7 million 600 ming kishiga insonparvarlik yordam berishni planlaganligi, ammo davomlashayotgan to'qinishlarning BDT Dunyo yemak-ichmak programmasining ehtiyojli kishilarga yemak-ichmak yetkazib berish, bolalarni maktab tomoqlari bilan ta'minlash va uzuqliq yetishmaslikka qarshi ko'rishiga to'salg'u bo'layotganligi qayd qilingan. Bayonotda yana Sudandagi to'qinishlarda BDT Dunyo yemak-ichmak programmasining 3 xodimining hayotidan ayrilganligi eskartilib, BDT Dunyo yemak-ichmak programmasi to'qinishga qatnashayotgan har qaysi taraflarni jiddiy tadbir qo'llanib, insonparvarlik yordam xodimlarining kafolatlik qilishga, Sudandagi insonparvarlik yordam mol-mulklari va muassasalarini qo'g'dashga chaqirdi. Shundaqla barliq taraflarni to'qinishga xotima berib, yemak-ichmak va insonparvarlik yordam buyumlarining ehtiyojli kishilarga davomli yetkazib berilishiga kafolatlik qilish kelishimi tuzishga chaqirdi deyilgan. Egilnishcha 4-oyning 15-kuni atiganda Sudanning poytaxti Xartum va boshqa shaharlarda Sudan armiyasi bilan tez yordam berish qismlari o'rtasida yuz bergan qurolliq to'qinish sababidan hayotidan ayrilganlarning soni 300 ga yetgan. Putin Muhammad bin Salman bilan telefonlashdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Saudiya Arabiston taxt varisi shahzodasi Muhammad bin Salman bilan telefonlashdi. Rossiya prezidentlik mahkamasi bayonot e'lon qilib, prezident Putin bilan shahzoda Muhammad bin Salmanning telefon suhbati o'tkazib, ikki davlat munosabatini muzokara qilganligini uqtirgan. Suhbat jarayonida ikki davlatning iqtisod, savdo va energiya sohasidagi hamkorligini kengaytirishning muhimligi ta'kidlangan. Va taraflar neft eksport qiluvchi davlatlar tashkiloti OPEC va OPEC sirtidagi ba'zi neft ishlab chiqaruvchi davlatlardan tarkib topgan OPEC Plus tashkiloti ramkasidagi moslashishdan mamnunligini tilga olib o'tganligi qayd qilingan. Telefon suhbati jarayonida yana Rossiya bilan Saudiya Arabistonning krizislarni hal qilish tirishchanligini orqa ko'rinish qilgan holda O'rta Sharqning navbatdagi vaziyati haqida fikr almashtirilgan.
Hürmetli görürmenlerimiz, şunaqla bugünkü xəbərlərimiz bu yerdə axırlaşdı. İnşallah ətiki proqramımızda görüşükcə aman boğayslar. Assalamu alaykum və rahmetullah.